Poytaxtimizda O'zbekiston-Bangladesh biznes forumi o'tkazildi. Tomonlar savdo-iqtisodiy aloqalarni yanada mustahkamlash, qishloq xo'jaligi, to'qimachilik, farmatsevtika va ta'lim sohalarida hamkorlikni kengaytirishga oid masalalarni muhokama qilishdi. O'zbekiston-Bangladesh iki mamlakat o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlikning holati, istiqboldagi rejalar muhokamasi. Shu vaqtgacha ishga solinmagan imkoniyatlar, kutilayotgan qo'shma loyihalar. Bularning bari biznes forum kun tartibidan o'rin oldi. Maqsad iki tomonlama savdo-iqtisodiy sarmoyaviy hamkorlikning hozirgi holati va istiqbollarini muhokama qilish, ayni jarayonda tadbirkorlar uchun qo'shma imkoniyatlar yaratishda mavjud salohiyatdan unumli va samarali foydalanish. Uchrashuvda Bangladesh bosh vaziri maslahatchisi boshchiligidagi 20 nafardan ortiq davlat mutasaddilari va ishbilarmon doira vakillari ishtirok etganini hisobga olsak, kelgusidagi natija ham shunga yarasha bo'lishi kutilmoqda. Aytildiki, eng asosiy masala har ikki tomonda hamkorlikni yangi bosqichga ko'tarish uchun salohiyat yetarli darajada. Undan unumli foydalanish zarur. Qishloq xo'jalik mahsulotlarini ikki mamlakat hududiga yetkazish maqsadida o'simliklar karantini bo'yicha hujjat imzolash, undan tashqari iki tomonlama soliqqa tortishni oldini olish yo'nalishi bo'yicha ham hujjatlarni qisqa muddatda ishlab chiqib yakunlash hamda imzolash masalalari muhokama qilindi. Undan tashqari ikkinchi yo'nalish bu o'zaro sanoat kooperatsiyasi. Bu yo'nalish bo'yicha ham bir ishga solinmagan ko'p salohiyatlarimiz bor. Bu birinchi navbatda qishloq xo'jalik sohasida, tekstil sanoat sohasida, charm sanoat sohasida, elektrotexnika sanoat yo'nalishlari bo'yicha ham ishga solinmagan salohiyatlarimiz juda ham keng. Hamda shu maqsadda qo'shma loyihalarni ikki mamlakat hududida amalga oshirish bo'yicha ham aniq kelishuvlarga erishildi. Ushbu loyihalarni birinchi navbatda mamlakatlarimiz hududida joylashgan erkin iqtisodiy zonalarda joylashish masalalari muhokama qilindi. Hamda loyihalarni shakllantirish hamda imzolash maqsadida bir oy muddatda tegishli ishchi guruh tuzilib, yo'l xaritasi ishlab chiqib, uni imzolash masalalari ham muhokama qilindi. Ta'kidlanganidek, qishloq xo'jaligi sohasi, to'qimachilik, charm poyabzal, farmatsevtika sanoati, shuningdek turizm va ta'lim sohalarida ikki tomonlama hamkorlikni rivojlantirish uchun keng imkoniyatlar mavjud. Shuningdek, iqtisodiy yo'nalishlardagi taqdimotlarga keng o'rin ajratildi. Biznes forum davomida tomonlar sanoat kooperatsiyasini rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasini ishlab chiqish va tasdiqlash bo'yicha kelishuvga erishdilar. Tadbir doirasida ishtirokchilar O'zbekistonda biznes yuritish afzalliklari bilan to'liq va yaqindan tanishtirildi. B2B doirasida IT, to'qimachilik va farmatsevtika sanoatlarda bir qator qo'shma investitsion loyihalarni amalga oshirish bo'yicha dastlabki kelishuvlarga erishildi. Ko'rib chiqilgan loyihalar bo'yicha muzokaralarning yakunlanishi va ularni amalga oshirishning boshlanishi joriy yil oxirigacha kutilmoqda. Forum yakunida har ikki mamlakat biznes vakillari hamkorligini yanada faollashtirish va o'zaro manfaatli loyihalarni amalga oshirishga oid kelishuv imzolandi.